Bizda so'zni o'zagi shu, egasi. Ta'larni olib tashlaymiz. ГСО qo'shamiz. ГСО. ГСО. Mo'kda nima bo'ldi? МОГСО. Mo'kesi. МОГСО. Mashina nima bo'ldi? Mashigesu. Mashigesi. Onegesu. Ha? Onegesu. Молодец. One Gesu. gesi. Jo'nataman. Jo'nataman. Jo'nataman, ichaman, yeyman, kelaman, boraman. Umuman bunda so'zni egasi, so'zni o'zagi umuman tuslanmaydi. Ularga o'xshab turib. Просто ta qo'shimchasi noaniq shaklda, noaniq shaklda. Ya'ni moq qo'shimchasi olib tashlanadi, GSO qo'shimchasi qo'shiladi, bo'ldi. Tushunarlimi? Oddiy. Просто o'zlashtirilsa oddiy.